Umid yaxshimisa? Siz o'lsa? Yaxshimiz, siz. Mashinani o'shagindi pulni tez razred qil. Nima yoki? Nimaga? Mashinani yarim bo'k kraska bo'yatibdi. Ukam sen menga toza deb sotgansan. Aka, men ham toza deb olganman-da. Men bloger bo'lsam yaxshi tushunmasam mashina. Endi toza deganingiz sizga toza deb sotganman. Tushunmasang toza deb soturasanmi? Ras tushunmas ekansan, blogerligingni qilsang bo'lmaydimi? Davay pulni razred qil. Sani ishing zo'r ekan-ku. Pulingni bersa reklama qilib yuborasanmi? Behruz, assalomu alaykum. Ya assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Sizmisiz? Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ko'rmaysizmi? Men trekker olgan edim, toza deb sotgan edim. Bu ham begona emas, o'zim ukam bloger. Просто bukida kraska chiqib keldi-da, aka. Shuncha pulga olingan narsa. Endi buni bilib, qarab sotish kerak-da. O'zi mashinani ham sohasini egasi bor-da. O'shanda ham bilib olganda ko'rsatib, xotirjam bo'lib, odamlarning ko'nglini xotirjam qilish kerak o'zi birinchi o'chib. Asabiylashmasdan chiroyli yechimini qilamiz, xudo xolisa. Ketdi, sen ham chiq mashinaga. Mana bu meni joyim. Mana shuncha mashinalarim bor, hammasini biz tekshirib olayapmiz. Hammasini naqd pulga sotib olganman, tekshirib, kilometrlari, kraskalari, elektromobilni zaradkalarigacha tekshirib, hammasini xotirjam qilib sotyapmiz mana. Longkislarigacha tekshirib, mashinaga javob beraman, sotyapman. Inshaalloh yuzim yorug' bo'ladi. Bunaqa qilish kerak emas. Mashinani tekshirib olib, ko'ngli xotirjam bo'lgandan keyin birovga ma'lumot berish kerak. Aka, nima qilamiz mana ishni? Sizga chiroyli mashina qilib beraman. Qo'lingiz to'q bo'ladi, kraskalariga javob beraman men. Любой joyga olib borsangiz, xudo xolisa uyalib qoladigan qilmaymiz. Ukam ko'rdingmi? Reklama qilish kerak ekan deb, qo'yib sotib tashlayvermaydi-da. Mana bunaqa tekshirib olib sotsang, o'zingning ham ishing yaxshi bo'ladi. Asosiysi, birovni qarg'ishiga qolib ketmaysan.